Assalomu alaykum. Bugun sizlarga homilador ayollarda kamqonlikning oldini olish usullari haqida tavsiyalar beramiz. Homilador ayollarda temir tanqisligining oldini olish uchun ular homiladorlikning 4-oyidan boshlab tuqqandan keyin 3 oygacha bo'lgan davrda temir preparatlarini qo'llash kerak. Shuningdek, chaqaloqlarga 4 oylikdan taxminan 2 yoshgacha bo'lgan davrda temir tomchilari berilishi kerak va ona sutida yetarli miqdorda temir yo'qligi hisobga olsak, bola oddiy ovqatlarni iste'mol qilgunga qadar temir tomchilardan foydalanish kerak. Albatta, mutaxassislar tavsiyasi asosida. Boshqa hollarda odamlarda yetarli miqdorda temir o'z ichiga olgan moddalarni, ayniqsa qizil go'shtni iste'mol qilish tavsiya etiladi. Temirga boy oziq-ovqatlarga qizil go'sht, baliq, tovuq, tuxum sarig'i, jigar, ismaloq kabi yashil bargli o'simliklar, yasmiq va loviya, yong'oq va mayiz kabi dukkaklilar kiradi.